To To'y ham yaxshi o'tsin, nasib qilsin. Ilhomboyning kelinini ham eson omon tushirib kelib, to'yni boshlab yuboraylik-da. Yaxshi tushirib kelaylik. Olmay ketdik. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hoş geldinizler. Hoş geldinler. Min, min, min. Otur, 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 otur. Qizlar kirgizib tashladi. Koyayım şeker çayı mı? Nima? Qanday yaxshimisizlar? Yaxshi kelib qoldingizlarmi? Bir suv dingday qo'ying. Suvmi? Ay qizlar, suv uzatinglar, suv, suv, suv. Bakalashkadan suv. Mehmon ismini uzoq Shunda bor edi lekin ozroq qo'yib. Opa bir kichkina stakan ham tengda bashlarga. Oraqa kichkina stakan u. Qo'ying buni. Shu stakanlarni uzatib katta bo'ladi. Quyib. Hali Nurgeldi ketmaydi stakan bilan shakar olib kelaman deb bilmayman, kelmayapti. Bo'ladi. Endi barni bozorda eslab boshqa ularcha buni bo'shag'imlarni uzatib. Shakarning ustiga quyib beray, shakarni olakchi. Ular ikkiga qo'ying. Qaysilaringiz shofyor-bachcha? Kelin mashinami? Yo'q, kelin mashina emas. 2 daqiqa shira borib keladi, shira borib ketdi. Ich shofyor yo'q deyapti. Çay mı? Stakanlar uzatma, stakanlar uzatma. Bir tane çay da içip çay. Çayını birov bizlar birov ichib. Sen shu yoqda mening ovqatim bor, yapma. Yo'q. Yo'q bizda bor. Aka Oydinxon. Ana can sağlık baktı şupsun. Dünyamız nasıl ilge boyunca Ay maşallah geç olmasın. Men borib ichaman. Yo'q, bu yerda ham chiqqan. Mayli bir chekni. Siz içmeden içmeyin mi biraz sonra? Bizim de oluşturtturamaz. Ay mashin signal qilyapsizlar, aytmadinglar nima mashin bor, mashin kerak. Aytingizlar, qani qaysilaringiz aytasizlar, kattalaringiz, boshlangizlar qani erkak kishidan. O yoq aytdingiz, eshitmay qoldingiz. Аңыздар маған жан сауқылы. Alhamdulillah, kelinlab qo'shsa qarasin. Xudo xohlasa, Xudoga jilg'un jilliq qilsin. Bir-birimizni to'ylarda o'tkazishlik. To'ylarda yaxshi o'tkazaylik-da. Qizlar nima qilmaymiz? Aram-jarama bilan hamma zatdan. Kelingiz ko'ribsiz. Och sen, och ketdi, och. Hayır. İş olduğu için birine Genel olarak. Genel olarak shunday. Birinchi beriladi kelinga. Kelingiz ko'ribsiz. Kelingiz ko'ribsiz istaymiz. Hayır. Tamam, birinchi, birinchi. Hayır, enishte birinchi. Hayır, yapalım bu. Hayır, bunu kosmetika olib boshla. Soğuk başladı direkt bunlar. Hayır, hayır. Bir de üç sandık anasını. Guldi guldi guldi. Gul kelib turibdi. Alıyorlar. Alıyorlar. Koyacak karışkanlar. Karıştırma. Ağzımıza paraşüt atlayıp balkondan atlayımız. Yo'q. Tutup qolamiz, arqayib qolib. Ha, bir de dışarıdan. Aşağısı men. Acılı kelganlar, mesela bir qiz jitalib bana qashig'a. Bo'ydoq başla Mayli, mayli, o'tiring. Siz o'ting da bo'ydoqlar olib qo'ydingiz bir yarim. Men bo'ydoq, men bo'ydoq Sho'ng'ishimga qo'yib debman, uylangan bo'lsang endi inadi. O'tiring, o'tiring qizlar, o'tiring. Qizlar o'tiringlar ya. Qizlar, yog'i salonga ketaman deb qistanadi. Ova, turib qo'yadi. Ova, turib qo'yadi. Bizlar bizlarga lekin Can oğlum. Şati cihan hadi bilet mi? Mırmırır yaptı evet. Şu güzel şu açma. Qani kelinning do'sti gaplar. Bitta Sen? Sen o? Ben mam ilhamdan to'yda to'ylar sog'liq o'tkazib, to'y deb keldik, hamisha to'ylar sog'liq o'tkazib, baxtli bo'lsin deb. Hamisha to'y bo'sha karsin. Qizim gaplasharsin bilan. Eniştemiz Ilham nasip qilsa baxtli bo'linglar, hamisha uylaringizni to'y deb qolaylik. Eng yomon kunlarimiz shunday quvonchli, shodiyona o'tsin, nasib qilsa Allohning qizlaringiz ko'p bo'lsin. Hamisha işte birlikda nima qilib juda og'zi berib bo'lib. Azizlar bo'lsin. Suratga tushamiz biz, suratga. Biz suratga tushaylik. Men ham tushayin, anda Mustafa. Men suratga tushaman, suratga tushaman. Bu yoqqa qara, bu yoqqa, yoqqa qara. Qo'lini tura, ha. Hali, suratga tushirib olamiz. Hali. Bo'ldi, oldidan tushib oldik. Menga to'yga borganda meni biz qo'laymiz ku, shuni qilmanglar deyapti. Uni tutib olsa, desa bo'lsa. Siz jana bunlar deb endi mi? Aynen bir kere nemisler otursa nemis bakalım koyup alttan çıktıralım. Sovyetler otursa sovyetler balası. Hali ırım-jırım zatlar bo'ladi, shuni qilsangiz asosda chiqsa, kim ketgan zot qilamiz. Aytingizlar birovlaringiz, erkaklardan kim bor? Ayting. O'sha qarisi nasib qilsin. Hamisha O'tirg'izib. O'tirib, basi o'tirib, boshlab o'tirib. Yo'q, yo'q, yo'q. Borma bunda shunda. To'ydan to'yana degan ekan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasib qilsa. Jugurib-jugurib xizmatini qiladigan bo'lsin opalarga nasib qilsa. To'y desa Ilham tez desa chopib keladigan kuyov bo'lsin. Nasib qilsa shunday. Hamisha belini boylab yursin xizmati. Qaynasi qaynotasini tez kelsa chopib keladigan kuyov bo'lsin. Ro'mol chiyilmayapti, chiyilmayapti. Yaxshilab boyla. Chiyilmayapti, boyla. Ana. Qulli bo'lsin chapan. Men ishlagan. Chapanning prezidenti chiqar bu yoqqa. Можно ya? Birinchi shu de. Ko'gidan o'zi ham. Ko'gi shu. Bunday bo'ladi. Siz tikmay turib oldingizmi hali? Geçmiş olsun. Enani men topibman unda. Qani biz ham ko'raylik qani. Bizga inson Biz ko'rolmayapmiz. Ko'ringizlar nasib qilsa. Men ham ko'raylik Biz qani. ham patishning olib o'tdi, Ilhamning olib o'tdi, to'yga ketdik deb yuraylik nasib qilsa. Nasib qilsa. Inshaalloh. Dashga chiqqan. Oltinni. Oltin. Ilham ayadan aldım. Hamisha patmadingizda bilmasam. Ayağını. Sana aldım canım. Halal cheyman. Vallahi yok. Yok ya. Hayır hayır. Odam dashda. Nasib qilsa qo'sha qarisinlar yoshlar. To'yimizda mamon eson tarqab, bachalari ko'p bo'lib, hammamiz shularni to'yga deb kelaylik. Amin. Amin. Men keta olmayman. Ketdik nasib qilsa. Haydi chiqamiz endi. Hadi. Avval siz chiqamiz. Tushiringlar videolarni. Endi qarshi yo'q. Eshik javob turg'izadi. Yıldız Eshitib turibsan. Yo'q, men chiqmayman. Tog'a chiqar. Bo'ldi, necha eshik tutasizlar? Qani qarshi mashinasi keldimi? Давай. Chiqarma, bo'ldi. Chiq mashina. Birinchi etpa? Ha? Yaxshiroq qo'shiq Nurgeldi. Qo'shiq qarama, o'zingdan qarama. Kirsin, kuyini o'ynasin. Jılama, jılama, jılama. Jılama. Jılama, jılama. Ay, şirden kalk git, kalk git. Mindirib jarg'ar, ey. Oldiga. Video qani? Hali keyin ishlatinglar-da, xohish. Men qo'sh shakarisizlar. Basinglar. Mashina aylanadi. Mashina o'zakda, xohish. Endi biz tutamiz. Bahram. Ay, do'sti nima u yoqqa minyapti? Do'stimning mashinasi minyapti. Ana. Bo'ldimi? mani jaylan, dillarim mani, dillarim mani vayron, canıma aylan. Hey! Ceylan, köylüme meni, sevgime meni Ceylan. Dillerim meni, dillerim meni vayron, canıma aylan. Hey! Barmadı kastın cana, barmadı kastın cana. İşkine düştüm, öldüm, küydüm yana. Hey! Gözleri otta yanar, gözleri otta yanar. Çırayda bir san alma, ancır anar. Yok meni kastım cana, yok meni kastım cana. Gururum sevgim aşkar kılmaz sana. Gözümü otta yanar, gözümü otta yanar. Ah meni yaxshi görgen mevem anar. Ceylan, köylüme meni, sevgime meni Ceylan. Dillerim meni, dillerim meni vayron, canıma aylan. Hey! Ceylan, köylüme meni, sevgime meni Ceylan. Dillerim meni, dillerim meni vayron, canıma aylan. Tushmayman mashinada haydab ketsam endi. Ama qizig'i bu opa. Kelinning do'stlari ro'mol chiqarmadinglarmi? Mana, kelinning do'sti chiqgan. Do'stlar chiqib bergan. Beramiz, beramiz, beramiz. Beramiz, beramiz. Opa, hozir shartta beramiz. Hadi Ilham yukarı oldu. O'rtara qo'ydinglar. Biroz kechikibmanda. O'rta qo'ydinglar. Roziya? Chachalar beramiz, chachalar. Ura! Yaxshi ko'radi ekan, bermadi. Halaga ham ber. Halaga berdi. Halaga berdi. Jamshid. Sen bekasiga. Mana. Kelin salom qilsin kelinlariga. Mana, mana. Salom berdi, berdi. Mana sizga salom, mana sizga. Mana chachalasi. Mana kelinning chachalasi. Ana chachalar chashdi. Qo'sha qaringlar, baxtli bo'nglar deyapti. Ularning qizlari ko'p bo'lsin dedi. Qaynonasiga. Ana, ana eshityapsizmi? Kelin salom qilsin qaynotasiga. Ana. Halalariga, halalariga. Salom qilsin halalariga. Ana. Kelin salom qilsin qaynlariga. Ana. Kelin salom qilsin ammalariga. Kelin salom qilsin chechalariga. Hamsiyalariga, qavm qarindoshlariga. Qo'mshilargami? Qo'mshilarga. O'yna qarang. Xudoga o'ynamizlar. O'ynamizlar, o'ynang, o'ynang. Bachalar o'ynamasizlar. Bachalar o'ynamasizlar. Oshnalar nima passiv oshnalar? Oshnalar. O'ynalar bachalar. Oshnalar. Oshnalar, oshnalar. Oshnalar. Nazira opa. Ay bular Ay kirgizay Bo'ldimi? Kirdik. Birinchi oyoqda bosmaydimi? Qo'y, qo'y, qo'y. Şurada do'sti bilan Yusufdan shuni Oh, şurada canım. Gulnar qani Gulnar? Gulnar opa yo'q, keyin Gulnar. Ha, javob qo'ydilar. Jazm. Javob qo'y burada. Yaxshi. Oltin. Javob qo'ydilar. Javob qo'ydilar. Yo'q, seyik emas, ha. Hayır, bıçakla aramıyorum. Şapanda. Kelinday og'zimda chiqani. Necha ki? Katta kelin bo'lib yur. Qaynonam bilan qaynotaning xizmatini qilib yur. Ilhombayam aytganini qilib yur nasib qilsa. Qo'shcha qaragan. Bizning ham aytganimizni qilib yur. Nasib qilsa katta kelin. Qo'shcha qaragan. Bolalarim chalari ko'p bo'lsin. Kecha men ham jiydirayman. Ki, ki seni. Ki, qani Gulnar? Keyin Gulnar. Uylanmaganda men Mana berim. kelinlar kelgan paytimiz choy demlab turib. Yo'q, na. Ma. Ma kel. Og'zingga chiqan. O'zimda mana shipilliq ishlarni qilib turing. Nasib qilsa. Ser o'lgan nasib qilsa. Terlab ketdim. Men ham kelgan. Chichaman. Man chichaman, qo'lingiz qurilmasin. Ay, rahmat. Man. Ma, Begzod. Kelin jengil dema. Kelin, bundan chetdingizmi? Kelin jengil dema. Shuning uchun men choponim yo'q, totam yo'q. Jo'q, jo'q hech. Man jo'q dedim. Qaynasa, qaynotasi vafoli kelin bo'lib yursin man. Alloh qizi ko'p qilsin. Ayting duoni endi. Dua beringizlar. Amin. Nasib qilsa Ilhomboy bilan kelinim qo'shcha qarisin. Bashilar ko'p bo'lsin. Hamisha yaxshilik quvontiray. Qaynona qaynotasi bepan kelin kuyovlar bo'lsin. Yo'llarim ochiq bo'lsin, qo'shcha qaringlar. Nasib qilsa. To'ylardan yaxshi o'tkazaylik. Evet, qiymat yaxshi kelin bo'lsa. Amin. Ana bo'ldi mani irimimiz bitta. Bo'ldi mani, hadi vallahi görüşersin ha. Akşam ko'rasiz. Endi oqshomda Hey kelin, hadi ko'risharsiz. Zaptın balonunu da koymanız. Ay молодец. Aydın sizler mi? Öyle. Hammasi olma. Молодец. Молодец, aytganingizga rahmat, sog' bo'lsin. Başımda saz, yanımda yar, to'yilmasin bezar. Kulib kelgan baxt o'yini, asadan o'z yurar. Başımda saz, yanımda yar, to'yilmasin bezar. Kulib kelgan baxt o'yini, asadan o'z yurar. Gullayar to'y guling, obodon bag'ir. to'yga kelsa tayoq yeb bo'ladi. Sal yaqinlashinglar. Kelin sal yaqinlashinglar. Jamshid Yo'q, ayni şekilde yanada kontrat. Kimga bardacha qo'yamiz? Kelinga qara bachcha. Bizdan foyda emas, kelindan foyda, kelinga qaraymiz. Hey, ko'rinib turibdi. Ha? Qizyapti. Sen nariyoq qara. Sen bizga qarama, nariyoqdan foyda. Bizga qaramaysiz. Normal banalar, chetdan neyse, chetdanlardan bir alayım ondan sonra normal. Tamam. Menga qara, ikrom, menga qara. Menga qara, qo'y bir. Normal tutamiz. Boray sizdagi mana. Ochganchik do'stim. Ochganchik. Baloslar. Ko'ring, ko'ring, ko'ring. Olaverin endi. Nima deysiz? Boshlanib qo'yayotganda. Nima ko'ring? Mana qo'sha qarsin. Endi yillarga nevara to'ylarga ham shular qatnashchilikda. Og'zi bilishni nasib to'ydan kecha yaxshi o'tkazib. Rahmat bo'laylik. Nevara Anadolu yoqasida metrobusda minadi. Ha. Metrobusda bo'ladi. Olding sen. Oldik. Yetarsiz bak ya. Bizga trenga minamiz. Do'stim ko'p narsa Do'stim oltin, kuyovimiz bizzamiz endi. Juda desak bo'ladi. Alhamdulillah hamma uylanib borayotgan qadrlarimiz o'g'il bo'lsin. Alloh nasib hamma uylanib borayotgan gaplarimizni eshitib, mayli, hech ham urush janjal bo'lmasin, hamisha shu quvontirib. Evet, tanışmışım. Bunlardan barg'ich. Sog'liqlarni bir-birlarini eshitib. Esdan chiqarma. Gaplashdan ko'ra eshitib qolsam. Bir stakan yeb qo'ysam ham bo'ladi. Стоп. to'yiga aziz do'stlar sizga deymiz marhabo, kelinoyimizning kelin salomiga deymiz. Endi esa aziz mehmonjonlar davrani kengroq oling. Urf odatimiz bo'yicha kelin salomimiz muzika bo'lib tursin. Avval boshdan boshlaylik, Allohimni eslaylik. Tog'u toshni qir qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom kelin salom, payg'ambarlarga salom. Egilib egilib, barakalla. Obdastasi qo'lida, Makka tillo yo'lida. Qabul aylang bobojonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang bobojonlari, sizga salom yor yor. Yuzlari kular iymonli, xizmatlari chiroyli. Allohim deb xudo qilgan, Ilhomjonga duo qilgan. Qabul aylang momojonlari, sizga salom yor yor. Katta qo'chqor so'ydirgan, elni oshga to'ydirgan, karlari surmay to'y bergan, katta katta uy bergan. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Qabul aylang qaynotasi, sizga salom yor yor. Ey baxtli bo'ling. Baxmal ko'rpalar taxlagan, o'g'limga deb saqlagan, uch farzandni o'stirgan, mehnat qilib tolmagan. Qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonajoni, Gulzada opamizga minglarcha salom yor yor. To'rga gilam to'shagan, dollarlarni xarjlagan, mo'ylovlari yarashgan, mehmonlarga qarashgan. Qabul aylang akajonlar kuyovding, sizga salom yor yor. Qabul aylang akajonlari, sizga salom yor yor. Boshiga do'ppi qo'ndirgan, tavallikni do'ndirgan, jigitlarga qarashgan, hamma ishga bosh bo'lgan. Ay qabul aylang tog'ajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang barcha tog'ajonlari. Kuyovdan shirin akasi, akalarning tillosi, so'zlari shirin lazizli, Ilhomjonni sevar azizli. Qabul aylang O'ktamjon akasi, sizga salom yor yor. Qabul aylang akalarning sheri, sizga salom yor yor. Yuragida bordir g'amxo'rligi, xolajonlarning eng zo'rligi, ko'ylaklari Dubayda, cho'ntagi to'la dollarlari. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Osmonda oy buluti, yigitlarning burguti, qizil olma noriday, hamma ishga yaxshiday. Qabul aylang kuyov turar oshnolari, sizga salom yor yor. Yigitlarning arslon parchasi. Qiz kelinoyimizning bugun egasi, yuzlari kular iymonli, endi yo'qdir armoni. Kelin salom qiladi, kuyov turaga salom. Qabul aylang Ilhomjon, sizga salom yor yor. Barakallah. Husniddin tog'asi, yigitning savlati tog'adir, suyangan tog'i ham tog'adir. Tog'a tog' suyasa yiqilmas, el avro savlati ham tog'adir degan tog'ajonlarim, marhamat, sizga salom. Endi esa bo'ldi kelin salom. Kelinoyimizning oq yuzini ochib berish uchun muzika bo'lib tursin kuyov turamizga. Kelinoyimizning egiz toyi bor ekan, otini aytib yuboring. Usanjon, Usanjon uchun kelinoyimiz bitta ta'zim qilib qo'ying, sizga gulchambarlar olib kelgan. Bravo! Seni oydan so'radik, yulduzlardan so'radik, qora-qora kechalar kunduzlardan so'radik. Dikir-dikir xizmat qil, senga ko'zlar tegmasin, ko'zi xorli bandaning ko'zi tegib qolmasin. Suv ham suvga o'xshaydi, suvga qo'lim qoqshaydi. Shu davraga yarashgan opajonim eng baxtli insonlarga o'xshaydi deb marhamat. Barakalla. Endi esa aziz mehmonjonlar davrani kengroq olamiz. Kelin bilan kuyovimizning sizlarga bo'lgan vals o'yini bor. Super vals hadiyali vals sizlar uchun. Marhamat kelin kuyovlar, davra sizlarniki. Kelin choylar to'g'risi. Joylariga taklif qilamiz. Marhamat. Keling, kuyov shodiyonasini ko'raylik baham. Tilaklar tilaylik do'stlar bilan. Orzular orzuga ulashib ketsin. Kelin kuyovimizning baxti 100 yillardan, 1000 yillardan o'taversin. Deymiz. Kelin kuyovlarning o'tirishlariga ruxsat beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar, aziz yurtdoshlar. Добрый вечер, дорогие дамы и господа. Hello, ladies and gentlemen. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. İyi akşamlar sevimli beyefendi, hanımefendiler. Assalomu yaxshilar, qutlug' qadam kishilar, shodlik to'la ko'ngillar, opajonu singillar, uzun qisqa og'alar, amakiyu tog'alar, ammajonlar, xolajonlar, ham shumtaka bolajonlar, domla eshon xo'jalar, xursand bo'lgan bajolar, kattalaru kichiklar, bizni tinglab turganlar, ham qovog'im solganlarga, tanishlarga, bilishlarga, qo'shnilarga, oshnolarga, dugonalarga, begonalarga, oddiylarga, jiddiylarga, xullas kalom aziz elim, tinglab turgan barchangizga salom deymiz, salom deymiz, salom deymiz. Hurmatli to'yimizga kelgan barcha aziz mehmonjonlar, xush kelibsizlar deymiz. Mana bugun Shariflar oilasi, yana O'rol akamiz, Gulzada opalarimiz kengdan dasturxon yozib, eliga, xalqiga shunday gurillatib to'y bermoqda. To'ylari to'yga ulashaversin. Boshlari hech to'ydan chiqmasin deymiz. Albatta bugun yalla to'ylarda o'tirgan bo'lsak, endigi yillar alla to'yda o'tirish hammamizga nasib etsin. Kechamizga yarashib turgan kelin kuyovlar, Ilhomjon, Oltinoy, sizlarga shunday baxt tilaymanki, baxtdan qochib, omadga qoqiling. Shodlikka suyanib, quvonch so'qmoqlarida yuring. Charchaganingizda omad ariqlaridan, shodlik so'qmoqlaridan to'yib-to'yib suv ichib, hayot yo'llaringizni xushnud davom eting. Qadringiz nordek aziz, qalbingiz esa hurdek nafis bo'lsin. Shunday yashanglarki, hamma sizlarga havas bilan boqsin deymiz. Bir-biringizga bo'lgan sevgi, muhabbat, ishonch hech qachon qarimasin. Bir-biringizga aytayotgan so'zlar esa men seni sevaman, I love you, я люблю тебя degan so'zlar bilan yashangizlar. Yapraklar da dökülebilir, güller de solabilir. Sizleri herkes unutabilir ama birbirinizi asla. Rüzgar da uçar gider, yağmur da yağar durar. Sizi herkes sevmeyebilir ama birbirinizi asla. Değil mi sen? Ömür boyu mutluluklar dileriz. Birleşen eller, birleşen kalpler hiçbir zaman ayrılmasın. Allah'ım sizleri bir yastıkta kocalsın deyip kelin kuyovlarni o'tirishlariga ruxsat beramiz. Marhamat, o'tiringizlar. Muzika bo'lib tursin. To'yimizga kelgan barcha aziz mehmonjonlar, dasturxondagi nozi ne'matlardan yeb ichib, davramizga qo'shilib, o'ynab, kulib, bugungi kechamizni esdan chiqmas ajoyib, eng chiroyli to'ylar qilib kechirish sizlardan ham xizmat, ham izzat. Deymizda navbatni albatta san'atkorlarga berib, barchangizni keng davramizga, o'yinlarga, raqslarga, prizlarga chorlab qolamiz. To'y egalaridan esa mana davramizda eng chiroyli o'ynagan o'yinchilarimizga 20 ta ro'mollarimiz, pul prizlarimiz ham bor. To'yni ochib berish uchun esa so'z navbatini, davra navbatini kuyov to'ramizning tog'asi, tog'alarning Ochib beray. Tog'asi ekan, tog'asi. Keling. Yigitning davlati tog'adir, suyangan tog'i ham tog'adir. Tog'a tog' suyansa yiqilmas, el aro savlati ham tog'adir deb kelgan. Marhamat tog'ajonim. Assalomu alaykum uzoqlar. Hozir bugun to'yda o'tirar. To'yda bu yoshlarga jon sog'lik, to'yda ham yaxshi to'yda barcha ozoqlar to'yni boshlab. Barakalla deymiz tog'ajoni. Albatta to'yimiz eng chiroyli, eng super, шикарный to'ylardan biri bo'lsin deb navbatni esa mana to'y tog'imizda ham, Turkiya Istanbul shahrida ham o'zining chiroyli ovozi bilan, yaxshi-yaxshi qo'shiqlari bilan, yuragingdan yalang oyoq o'tayotgan ashulalari bilan Shozamonjon ukamiz xizmatda. Qo'shiq aytar Shozamon, jushin aytar Shozamon. Har qo'shiqqa mehrini qo'shiq aytar Shozamon. Oyxon to'lsin deydi, quyosh kulsin deydi. Istanbul shahrida har kuni to'ylar bo'lsin deydi deb marhamat Shozamonjon. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim angladim, ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim angladim, ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. Janjalingdan aylanay, xanjaringdan aylanay, bog'chadagi qizchani nozlaringdan aylanay, zanjaringdan aylanay, xanjaringdan aylanay, bog'chadagi qizchani nozlaringdan aylanay. To'ylarim bo'lsin, jaringdan aylanay. Bakışların çeşmedi, gönlüm ateşledi. Arzular kavuşmadı, kalbimde sen kalbimde. Bakışların çeşmedi, gönlüm ateşledi. Arzular kavuşmadı, kalbimde sen kalbimde. Bakışların çeşmedi, gönlüm ateşledi. Arzular kavuşmadı, kalbimde sen kalbimde. Bakışların çeşmedi, gönlüm ateşledi. Arzular kavuşmadı, kalbimde sen kalbimde. Kalbimde sen kalbimde. Yigitlarni chinroq olamiz. So'y olamiz. Kalbimi kırdım bir defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, bu aşkların adına. Kalbimi kırdım bir defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, bu aşkların adına. Uchun uzr dilayman. Elektrik ketdi. Bizdan olib ketmangizlar. Haqiqat egiladi, lekin sinmaydi. Bugungi to'yimiz dovutira bo'ladi. Oho, dovutira bo'ladi. Sizlar uchun bo'ladi. Qani Kuytan tog'ining tandiridan yog'im. Sizlar uchun Xorazmda qo'shilgan mehmonlarimiz uchun. Kuytan tog'i tandiridan yog'im, undan keyin kampir. Kuytan tog'i tandiridan yog'im, undan keyin kampir. O'yinchi qizlar va o'yinchi yigitlar. Mana davramizga yana ham bir priz kelib tushdi. Malika singlimizning Rashid jizzasidan, Rashidjon jizzasiga kelinoyimiz bitta ta'zim qilib qo'ying. Rashidjon jizzasi 100 lira priz tashladi. Sog' bo'ling Rashid. To'yingizda 100 dollar bo'lib qaytsin. Shu Rashidning tashlagan 100 lirasini davrada bir chiroyli o'ynagan 4 ta yigit bor. Valla Michael Jackson o'zlari keling, yalang'oyoq tuzanlab o'ynadingiz. Yana shu muzika bo'lsin. Juman Ivo komanda. Qani Jumanjon ukamiz, 4 ta yigitlar, 100 lira prizlarimiz bor. Akbarjon, nasib qilsa to'yingizda 200 dollar bo'lib qaytsin. Sog' bo'ling. Endi nima kimga beramiz 200? O'yna unda, o'yna senga valla. Shozimonjon, shuni oti nima edi? Jamshidjonga 200 lira. Ana. Palonlar degan tuzallar, tuzallar. Yordam berib tur Shozamonjon. Bu kimdan endi? Botir oshnasidan Ilhom oshnasiga, Uktamjonning, Uktam akaning Botir oshnasidan Ilhom oshnasiga marhamat. O'ynab o'ynab olsin. Yana ham prizlardan Umar ukamizdan 100 lira priz. Umarjon, to'yingizda qaytsin. Ortingiz bilan ta'zim qiling Umarjon. Tashlagan 100 lirasini kimga beray? Artistimizga beryapman. Akbarjon, chiqing o'rtaga, Akbarjon. O'ynab o'ynab bering. O'ynab ola, palonlar. Sog' bo'lingizlar. Endi esa kelinoyimizning dugonalari, marhamat, barchangizni davraga chorlaymiz hamda kelin kuyovlarni ham davraga chorlaymiz. Tort kesish bazmi. Pastalar kesilsin. Kelin bilan domod, marhamat, davraga chorlaymiz sizlarni. Kuyovning oshnalari, kelinning dugonalari, barchamiz davraga kelingizlar, marhamat. Do'sting bo'lsa teng bo'lsin, yurak bag'ri keng bo'lsin. Yaxshi yomon kuningda doim yoningda bo'lsin. So'rma mendan ey Diloro, do'stmi yo jonona deb, do'st mening ko'ksimdadir, jonimdadir, jonona ham. Keling kuyovning oshnalari, Burgutda oshnalari, kelinoyimizning dugonalari, marhamat. Do'stim Oltin, kuyovimiz Ilhom, baxtli hamisha hamisha uylarimizda to'yinglar. Eng javob kunlarimizda shunday shodlikda, quvonchli o'tsin, nasib qilsa Alloh sizlarni ko'p qilsin. Hamisha shunday baxtli bo'linglar, oltinimiz hamisha ishda kulib ket. Kutib turasizlar qizlar, yigitlar ham gapirsin. Şöyle hammalarınızın to'yga baxtli bo'linglar. O'sha qaringizlar, Allohning sizlarimiz ko'p bo'lsin. Ashulalarni kichkina podarkamiz bor, o'shani topshirmoqqa ruxsat bering. Ko'rkam! Endi esa tortlarni davraga olib kelamiz. Kuyovdan oshnalari yordam qilinglar. Mana uzuklar topilsin, shiralar tarqatilsin. Kelin kuyovimiz tortday shirin shakar hayotlar kechirsin deb barchamiz tilakdosh qilaylik. Uzuklar, keling, yangajoni mehriboni. Muzikani astana qilib turing Shahrimon. Uzuklarni to'qamiz qani. Yangajonlari, akajonlari, davraga marhamat. Shu uzukday bir-biriga bog'lanib qolsin kelin kuyovlarimiz. Aziz do'stlar, go'zal chehralar, hayot gulshani gullasin yana. Keling davramiz shodlikka to'lib, to tong otguncha bo'lsin katta tantana. Deymiz-a? Kelin va kuyovlarimizni shu baxt kechasi bilan tabriklab qo'yamiz. Baxtli bo'lingizlar, taxtli bo'lingizlar. Bir-biringizga shu uzuklarday bog'lanib yuringizlar. Deymiz-a, yangajoni kesib yor. Kelinjon turishing bunchalar go'zal, yurakdan jo'shirib keladi g'azal. Baxtli zamonamda baxtiyor yasha, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol deb shampanskilar ochilsin endi esa tortlar kesilsin. Marhamat, kelin kuyovga, kuyov esa kelinga tortlar yedirib, tortday shirin shakar hayotlar kechirsin deb barchamiz tilakdosh bo'laylik. Marhamat, pichoqni oling kuyov tura. Tortlar kesilsin, marhamat. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, jaranglagan ovozi osmonga yetsin. Osmondagi yulduzlar ham biz bilan birga kelib davramizda kelin kuyov baxti uchun 100 gramm ichsin deb ichamiz. Oshxonalar ochilsin shampanskilar. Пусть ваша жизнь будет сладкой, как шакер, жирной, как пахлава, вкусной, как плов, здоровье крепкое, как орех, проблемы маленькие, как фундук, а в кармане, в кошельке полно долларов. Deb dollarday bir-biringizga qimmatli, qadrli bo'lib yuringizlar. Endi yangalarga ham tort yedirilsin. Keling akajoni, yangajoni bormi? O'ktam akasi, yangajoni, keling sizlarga ham tort yedirilsin. Siz mening qalqonim, siz mening faxrim. Arqa bog'im sizsiz, suyangan tog'im. Akajon, yangajon, tabrik etaman. Bugungi baxt kechamni chiroyli o'tkazib berganingiz uchun deb barakalla deymiz. Endi esa aziz mehmonjonlar, birinchi vals. Shampanskilar ichildimi? Shampanskini kim chiqargan? Ivan bilan Stepan. Bizni desang hurmat qilsang qo'lingga ol stakan. Aroqni harom deydilar Muhammad ummatiga. Harom bo'lsa-da ichaylik, kelin kuyov hurmatiga deb ichamiz. Marhamat. Ana akajoni mehriboni, 100 yashang, 1000 yashang. Ya ay şurada kapatmamız yok da. Hamma sıra açan mı kahve? Barakalla deymiz Ilhomjon, Oltinay. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Nasib qilsa 10 ta o'g'il, 10 ta qizni qaynona qaynotangizga hadya qilingizlar. Deymizlar. Navbatni endi Shozamonga beramiz. Shozamonjon, eng chiroyli vals sizdan. Birinchi vals kelin kuyovlar uchun, keyin ikkinchi vals hamma uchun. Jonidan marhamat. Qafasga sig'maydi orzular qushi. O'z-o'zimdan ortmaydi ro'zg'or tashvishi. Qachon, qachon tugaydi bu dunyo ishi? Bir kunda, bir soat do'st uchun yasha. Dasturxonni to'ldirma, topganingni qo'y. O'nga qadah uzatma, diydoriga to'y. Ostonangni to'ldirib, ko'rsatganda bo'y. Bir kunda, bir soat do'st uchun yasha degan do'stlar, sog' bo'lingizlar deymizlar. Endi esa kelin kuyovlarni valsga taklif etamiz. Marhamat. Birinchi vals kelinlar uchun. Cennet diyen yanım oldu, yüreğim canım oldu. En tez geçen anlarımdasın, en güzel anım oldu. Benim kimim var bu dünyada, ah senden savayım. Vazgeçemem senden, sevgimden. Navbatdagi xayish sanaluvchi 3-vals. Davom qilamiz. Yor-yorlar sadosi ostida kelin-kuyovimizni kuzatib qo'yamiz. Marhamat. Kelin-kuyovlarimizning yor-yor qo'shiqlari bilan